Bismillahirrahmanirrahim. Savol beryaptilar. Bir odam buzuq ayollarni farishtalarga o'xshatgan. Keyin bir kishi unga bu odam dindan chiqdi degan. Shu to'g'rimi? Albatta to'g'ri. Bu farishtalarni buzuq ayolga o'xshatgan odam kofir bo'ladi. Biz o'zi oldindan bilib olishimiz kerak. Inson dindan chiqishligi faqat qalbida shuni e'tiqod qilishligigagina qaytlanib qolmaydi. Gohida inson qalbida bo'lmasa ham tilidan chiqqan gap bilan ham kofir bo'lib ketaveradi. Qalbida boshqa narsa bo'lib turgan bo'lsa ham. Bunga dalil Alloh taolaning so'zi. Va la in saltahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. La ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Agar ulardan so'rasangiz aytishadiki, biz shunchaki hazillashgandik. Shunchaki gap qiziganidan gapirib o'rgandik deyishadi. Ya'ni qalbimizda aytmagandik. Biz ham iymon keltirganmiz. Biz ham ichimizda niyatimiz yo'q deydi. Alloh taolo shunga javob qildiki, qul ayting o'shanaqa odamlarga. Sizlar Alloh bilan, uning oyatlari bilan, uning payg'ambarlari bilan o'ynashasizlarmi deng. Ya'ni sizlarga hazillashgani, askiya qilgani mazhara qilgani narsa qolmadimi? Allohni va uni dinini va uni oyatlarini, payg'ambarini hurmati sizlarga shunchalik arzimas bo'ldimi? Uni mana shunaqangi askiyaga aralashtirasizlar. Shuning uchun askiya qilib shunaqangi gaplarni gapirgan hamma odamlar kofir bo'ladi. Uni ichidagi niyati bizga qizig'i yo'q. Mana shu yuqorida Alloh yuqoridagi oyatda aytadiki, la ta'taziru. Shuning uchun sizlar endi uzr aytib o'tirmanglar. Ichimda boshqa degan ma'no bor edi, niyatim boshqa edi, qalbim toza edi degan gapga hojati yo'q. Alloh taolo oyatda aytayapti buni. La ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Uzr so'rab o'tirmanglar, tamom sizlar iymonlaringdan keyin kofir bo'ldinglar. Mana oyatda Alloh ularga hozir iymonni isbot qilyapti. Iymonlaring deyapti. Demak, ular iymoni bor edi, bir og'iz gap bilan kofir bo'lib qoldi. Qalbida bo'lmasa ham hatto. Shuning uchun inson tiliga ehtiyot bo'lish kerak. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar. Man yazmanu li ma bayna lahyayhi wa fakhidayhi fa adman lahu al-janna. Kim menga ikki jag'i bilan ikki oyog'i o'rtasini, ya'ni avratini va tilini kafilligini bersa, men unga jannat kafilligini beraman deganlar. Demak, ana shu ikkalasiga bog'langan insonni jannati, jahannami bo'lishi qalbigagina emas, tili bilan inson kofir bo'lib ketadi. Yuqoridagi oyatda mazhara qilganlar ham tili bilan kofir bo'lib ketdi. Yuqoridagi oyatning sababi nuzulida Ibn Umar radhiyallohu anhu dan hadis kelgan. Sahih hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhu aytadilarki, biz Tabuk g'azotida yurganimizda, jangda ba'zi munofiqlar va iymoni zaif odamlar o'tirib askiya qilishdi. Xuddi hozirgi zamondek askiya qilishdi. Haligilar askiya qilganda maqsadi qolu naqta'u bihi ana at-tariq deyishdi. Ya'ni jangga ketishyapti. Yo'ldagi qiyinchilikni sezmaslik uchun bir askiya qilaylik, hali charchoqni chiqaraylik deyishdi-da, askiya qizib mana shunaqangi mazharaga o'tib ketib qolishdi. Ha, nimani mazhara qildi desak, ular Ibn Umar radhiyallohu anhu aytadilarki, qalu ma ra'ina mitla qurra'ina ha'ula arghabutunan va la akzab alsunan va la ajban 'inda liqa. Ular aytishdiki, biz mana bu qorilardaka, ya'ni sahobalarni qorilarini mazhara qilishyapti. Mana bu qorilardaka, qorni katta, dushmanga yo'liqqandagi qo'rqoq va kazzoblarni, yolg'onchilarni ko'rmaganmiz deyishdi. Hozir kundagidek insonlar askiya qilmoqchi bo'lsa, birdan bir olimni askiya qilishga o'tishadi, nima qilishga, mazhara qilishga o'tishadi. Bir mazhara qilmoqchi bo'lsa, birdan bir domlani mazhara qiladi. Go'yoki bu bilan u domlani mazhara qilyapman deydi, bilmaydiki dindan chiqadi. Chunki ular domlani domlaligi uchun mazhara qilmayapti. Shu domla ko'tarib yurgan narsasi uchun uni mazhara qilyapti. Mana bu insonlar shunaqangi qilib qori sahobalarni mazhara qilganda, ularni ustidan kulganda Alloh taolo haligi oyatni tushirdi. Ulardan so'rasangiz, ular aytadiki, "Ha, biz gap qizigandan yuqoridagidek yo'ldagi qiyinchilikni ketkizish uchun ana shuning uchun askiya qilgan ekanmiz. Shuning uchun mazhara qilgan ekanmiz. Qalbimizda yo'q edi" deyishadi. Alloh ularni shu qorlarni mazhara qilganligini, sizlar Allohni va uning oyatlarini va uning payg'ambarini
mazhar qildinglar deb nomlayapti. Hali ular haqiqiy oyatni, haqiqiy Qur'onni, haqiqiy payg'ambarni yoki haqiqiy Allohni mazhar qilmagan edi hali. Faqat qorilarni mazhar qilgan edi. Endi qorini mazhar qilish bilan Alloh ularni kofir bo'lding degan bo'lsa, u Qur'onni, sunnatni, dinni mazhar qilish bilan batariqa alo bu inson dindan chiqadi. Bunda hech qanaqa shubha yo'q. Alloh ularga iymon keltirganligini aytdi yuqorida. Iymonlaringdan keyin kofir bo'ldinglar dedi. Mana bu bilan bu inson dindan chiqadi. Farqi yo'q nima niyatda aytganligi. Shuning uchun ham haligi odam buzuq ayollarni farishtalarga o'xshatgan odam ularni chiroy uchun o'xshatdim deydimi? Boshqa uchun deydimi? Shu bilan kofir bo'ladi. Keyin bu yerda bizda o'zbeklarda bir botil e'tiqodlar bor. Insonlar parvo ham qilmaydi. Kinolarda, seriallarda o'sha ma'no insonlarga aytilib, singib ketgan. Masalan, bir qizni chiroyli bo'lsa farishta deydi, farishtadek chiroyli deydi. Yoki bir qizni erkalatmoqchi bo'lsa farishtam deydi. Bu e'tiqod mushriklardan qolib ketgan e'tiqod. Ya'ni aynan qizlarni farishtalarga o'xshatishlik. Nimaga bir o'g'il bola chiroyli bo'lsa farishtam demaydi? Ya'ni bu bilan demak, ular aytayaptiki, farishtalar go'yoki qiz demoqchi. Shuning uchun chiroyli qizni farishtaga o'xshatishyapti. Mushriklar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonidagi mushriklar ham xuddi shu e'tiqodda bo'lgan. Alloh taolo bu haqida oyatlar nozil qilgan. Alloh taolo Qur'onda aytadi: "Va ja'alul malaikata allazina hum ibadur rahmani inasa." Allohning Rahmanni bandalari bo'lgan farishtalarni qizlar deydi ular. Ya'ni Makkadagi mushriklar shunaqa degan. Xuddi hozirgi zamondagidek chiroyli qizni farishta degandek ular ham farishtalarni ana shu ayol jinsida deb e'tiqod qilishgan. Alloh taolo ularga rad javobini qilib aytadiki, "Ashahidu xalqahum." Ular nima malaikalarni qanday yaratilganini ko'rib kelibdimi? Qayerdan ko'rib kelibdi? Nimaga jinga o'xshatmaydi masalan bitta qizni? Jinim demaydi. Yoki shaytonim demaydi. Aynan farishtaga o'xshatadi. Chunki farishta uni e'tiqodida go'yoki qiz. Ana shuning farishtaga o'xshatadi. Alloh taolo oyatda aytayaptiki, ular ko'rib kelibdilarmi? Farishtalarda erkak ayolligini. Satukta bu shahadatuhum va yusalun. Ularni bu hali guvohliklari yozib qo'yilinadi, shundan so'ralinadi. Ko'rganmiding sen hali farishtani qanaqa ekanligini? Deb undan hali ular hisob-kitob qilinadi degan. Mana demak, mushriklarda shu e'tiqod bor edi. Yoki boshqa bir oyatda Alloh taolo aytadiki, kim shu e'tiqod qilsa kofir bo'lishligi mana shu oyatdan ham dalil chiqadi. Innal ladina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al malaikata tasmiyata al unsa. Oxiratga, ya'ni Alloh huzuridagi jannat va jahannamga iymon keltirmaydiganlargina malaikalarni ayol jinsi bilan nomlaydi. Ayolga o'xshatadi. Bu bizning gapimiz emas. Kimdir eshitib bu gaplarni qo'rqib ketmasin. Allohning so'zini aytyapmiz biz. Qur'ondan oyat keltirilyapti. Alloh aytyapti, Allohga oxiratga iymon keltirmaydiganlargina malaikalarni qizga o'xshatadi. Ana shu dalil, kimdir kela aytishi mumkin, sen uni qalbini yorib ko'rdingmi? Qaydan bilasan qalbida iymon bor yoki yo'qligini? To'g'ri, biz qalbini yorib ko'rganimiz yo'q, lekin Alloh guvohlik berib qo'yibdiki, shunday dedimi bu alomatki uni qalbida iymon yo'qligiga. Zarracha Alloh rasulining hurmati yo'qligiga. Bo'lmasam ko'rmagan, bilmagan narsasida nimaga uni qizga o'xshatadi malaikani? Yoki qizni malaikaga o'xshatadi. Shuning uchun bu e'tiqodni bizdan insonlardan yo'qotish kerak. Ya'ni u fohishani malaikaga tenglashtirgani u kufr ustiga kufr u. Fohishani emas, oddiy qizni ham insonga xuddi o'zining qizini ham erkalatib farishtam deb erkalatmasligi kerak. Noto'g'ri e'tiqod bu. Yoki o'zini ayolini erkalatib, yaxshi ko'rganini erkalatib farishtam deb erkalatmasligi kerak. Chiroyliligini uni vasf qilish uchun boshqa narsa qolib ketgan, qurib ketganmi ya'ni. Uni Allohni yaratgan bir bandalari farishtalarga o'xshatadi. Bu o'sha mushriklardan qolib ketgan e'tiqod. Biz o'zbeklarda qon qoniga singib ketgan mana shu kinolar, seriallarda shu narsalarni eshitib, go'yoki bu narsa noto'g'ri ham sanalmay qolgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytadilar, inson o'zini o'zi to'g'rilab olish kerak, gapirayotgan gaplarini hisob-kitob qilib. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytadilarki, "Innar rajula la yatakallamu bi kalimatin min sakhatillah fayahwi bihi fi nar jahannam 70 kharifa." Sahih hadis. Bir odam gohida bir og'iz gapni gapiradi. La yulqi laha balan deganlar. E'tibor ham qilib ko'rmaydi nima deyotganligi. Aljirab yuboradi, og'zidan chiqib ketadi. O'sha bilan 70 yillik jahannamni tubiga qulaydi deganlar. Bir og'iz gapi bilan. O'zi xayoliga ham keltirgani yo'q nima deyotganligini. Hamisha shuning uchun inson og'zidan chiqayotgan gapini o'ylab gapirish kerak.
Va bu inson hozir kofir bo'lganligida mazhara qilib farishtalarga o'xshatganligi bilan unda shak yo'q, bu inson kofir bo'ladi, dindan chiqadi. Allohu a'lam.